Navbatdagi savol. Ustoz, namozxon sajdaga borganda birinchi yerga qo'lini qo'yib, qo'l bilan borishi to'g'rimi yoki oyoqni birinchi qo'yishimi? Bismillah, alhamdulillah, vahdahu salatu salam ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bu masala ulamolar orasida ixtilofli masala. Namozxon sajdaga borganda birinchi tizzasini qo'yib, keyin qo'lini qo'yadimi yoki qo'llarini qo'yib, keyin tizzasini qo'yadimi? Xo'p, bu haqda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan hadis kelgan. Sizlardan kim sajda qilmoqchi bo'lsa, tuya cho'kkandek cho'kmasin. Tuya cho'kkandek cho'kmasin degan hadis bor. Qo'llarini tizzalaridan oldin qo'ysin deyilgan hadisi davomida. Sizlardan kim sajda qilmoqchi bo'lsa, ida arada an yasjuda ahadukum aw ida sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Xuddi tuya cho'kkandek cho'kmasin, vali yada yadayhi qabla rukbatayhi, qo'llarini tizzalaridan oldin qo'ysin deyilgan. Endi mana bu hadisni zohiri, ya'ni davomi nima deyilyapti? Qo'lini oldin qo'ysin deyilyapti. Endi ba'zi ulamolar bu hadisni raviyda almashib qolgan, aslida tizzasini qo'ldan oldin qo'ysin deyilgan, lekin raviy buni adashib o'rnini o'zgartirib qo'ygan degan ba'zi, Ibn Qoyyim rahimahulloh masalan shunday deb talqin qilgan hadisdi. Xullas, masala ixtilofli masala. Vail ibn Hujr radhiyallohu anhu hadislarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiyotganliklarini ko'rdim, tizzalarini qo'llarini oldin qo'ydi deb keladi. Tizzalarini qo'llaridan oldin qo'yganliklarini ko'rdim deb aksar ulamolar shuni ixtiyor qilishgan. Imom Malik mazhabi va Imom Ahmadda bir rivoyat, qo'llar oldin boradi deydi. Xullas, masala ixtilofli masala. Shunga bu masalada qattiq turilmaydi. Ya'ni bir tomon ikkinchi tomonga inkor qilinadigan masala emas. Hadislarning o'zi zohiri ehtimoli bor. Tuya qanday cho'kadi? Birinchi oldi oyog'i bilanmi yoki orqa oyog'i bilanmi? Bu hadis tushunish masalasida ham ancha keng bahslar bor, xullas. Faqat kishi nima qilish kerak? Bu masalada o'zi erkashgan mazhabni masalan so'zini olishi mumkin yoki o'zi ishongan ahli ilmni bir so'zini olib bo'ldi, shunga amal qiladi. Gohida uni, gohida buni qilish noto'g'ri. Ya'ni ba'zi sunnatlar bor. Masalan, namozda kirganda sano, har xil sanolar aytilishi mumkin. Mazhablar ba'zilari boshqa bir sano turini tanlasa, boshqa mazhablar boshqa bir turini tanlaydi. Shu paytda asli yaxshirog'i gohida uni, gohida buni qilgan yaxshi. Ammo bu masalada unday emas, gohida uni, gohida buni qilmaysiz. Bo'ldi, birini ushlab o'shanga amal qilasiz. Nimaga? Chunki siz ikkalasini qilsangiz, yo qo'l bilan tushish, yo tizza bilan tushish aniq nimaga tushib qoladi? O'sha tuya cho'kkandek cho'kishga tushib qoladi. Va bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytargan ishni qilgan bo'lasiz. Gohida uni, gohida buni qilib yursangiz, ikkalasidan bir aniq endi siz nahiyni qilayotgan bo'lasiz. Lekin ikkalasidan birini tanlab, yo tizza bilan tushadi, yo qo'l bilan tushadi degan so'zni tanlab o'shanga amal qilsangiz, bo'ldi, siz o'zingiz haq deb bilgan so'zga ergashayotgan bo'lasiz. Mabodo so'zingiz Allohning nazdida xato bo'lib chiqqan taqdirda ham siz qo'ldan kelgancha haqqa ergashish niyat qilib shu so'zni tanlaganingiz uchun sizga haroj yo'q. Aytganimizdek, yo o'zini haq deb bilgan mazhabi yoki biron bir ishongan ustozini nima qiladi? Endi bizni ustozlarimiz Shayx Muhammad Muxtor Shunqiti shu so'zni ixtiyor qilardilar. Ya'ni qo'llar birinchi qo'yiladi degan so'zni ixtiyor qilardilar. Tizzadan oldin qo'yiladi degan so'zni ixtiyor qilgandilar. Kim boshqa bir so'zda ixtiyor qilgan bo'lsa, unga nima qilmaydi? Masalan, katta ulamolardan Shayx Husaymin aksini aytadi, birinchi tizza qo'yiladi deydi. Bu aytganimizdek ixtilofli masala. Kim qaysi so'zni ixtiyor qilgan bo'lsa, bir-biriga nima qilinmaydi, inkor qilinmaydi. Ish keng bu masalada, Allohu a'lam.